bo'lgan voqeani aytib o'taylik. Internet sahifalarida ko'pchiliklaring eshitdilaring. Ajoyib bir voqea, bo'lgan voqea tarqatildi. Vodiyda bo'lib o'tgan voqea shu kunlarda. Kichkinagina Hadicha degan qizaloq dugonasining Qur'on kitobi bor ekan. Shu kitobingdan menga ham berib turgin desa, otang ham senga Qur'onni olib bersin debdi. Hadicha sekin uyiga borib onasiga yalinib yolvori, oyijon, menga ham Qur'on olib bering. Dugonalarimda Qur'oni bor, ular Qur'on o'qishadi. Menga ham Qur'on olib bersangiz, Qur'on o'qirdim degan ma'noda yalinib yolvoribdi. Onasi sekin ro'zg'or uchun yig'ib qo'ygan pulini mundan sanasa 80 ming so'm pul chiqdi xolos. Ota yo'q. Beva ayol farzandni o'zi boqadi, o'zi qaraydi, ro'zg'orga o'zi xarajat qiladi. Nima qilayin endi? 80 ming so'mga Qur'on olsam, Qur'onga yetmaydi birinchidan. Ikkinchidan ro'zg'or quruq qoladi. Deb o'ylanib turib, banda ojiz qolganda nima qiladi? Allohga yalinib yolvoradi. Joy namozi solib qiblaga yuzlanib, astoydin niyat qilib, "Ya Rabbim" deb 2 rakat namoz o'qib, namozdan keyin qo'llarini duoga ochib, yig'lagan hollarda Oyisha, Hadijaning onasi Oyisha uxlab qolibdilar joy namoz ustida. Bir payt tushlariga Imom Buxoriy kiribdilar. Imom Buxoriy go'zal bir libosda, qo'llari to'la shundoq kitoblarni olib, uylarini oldin o'tib ketayotgan ekan. Oyisha hayron bo'lib, mundoq qarasalar Imom Buxoriyni oldilarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham ketayotgan ekanlar. Yugurib borib umidvor bo'lgan Oyisha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni quchib bag'rlariga bosib, hojatlarini ayta olmasdan munglik yig'lab turaveribdilar. Ichlarida o'zlaricha go'yoki, "Ey Rasululloh, Imom Buxoriyga ayting, qizcham Hadijaga bittagini Qur'on bersinlar, bittagini Qur'on bersinlar, Imom Buxoriyga ayting" deb ichlarida o'tkazibdilar xayollaridan. Shu payt payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oyishaning yelkalarini silab, "Ey Oyisha, sabr, sabr, sabr" deb 3 marta aytibdilar. Ba'ni aytibdilarki, "Sendek ayollarga tayyorlab qo'yilgan mukofotlar bor" debdilar. Oyisha uyg'onib ketibdi. Bu tush bir bashorati bor. Qizimga Qur'on olib bermasam bo'lmaydi deb yig'ib qo'ygan pulni olib, qizini yetaklab do'konga boribdi. Kitob do'konga borsa, yoshgina Hadicha jajji qo'llari bilan bir Qur'onni ushlab bag'riga bosib, "Mana shu Qur'on menga yoqdi oyijon, shu Qur'onni olib bering" deb erkalanishni boshlabdi. Haliga Oyisha onamda qarasa, yig'ib qo'ygan puli Qur'onga yetmaydi. 80 ming so'mga Qur'on bermaydi hozir. Sekin do'konchining oldiga, sotuvchining oldiga boribdi-da, "Iltimos, shu qizim judayam Qur'onni yaxshi ko'radi. Qur'on kitobi yo'q edi, shuni o'qiyman" deb turibdi. "Lekin meni pulim yo'q. Mana shu pulim bor xolos. Bir imkoniyat bersangiz, u 3 oyda ketma-ket sekin-sekin bo'lib-bo'lib to'rasam shuni pulini. Shunaqa imkoniyat qilib bering" desalar, haligi sotuvchimdan qarab turib, Hadichani oldiga boribdi, yosh qizaloqni oldiga borib, Qur'onni mahkam ushlab turgan ekan. "Mabodo qizini seni isming Hadicha emasmi?" debdi. "Ha, ismi Hadicha" desa, haligi qizaloqni qo'llarini olib o'pib, yuzlariga surtib yig'labdi. "Shu do'kondagi hamma kitob seniki. Hammasini ol Hadicha. Sen tufayli men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushlarimda ko'rdim. Rasululloh menga tushlarimda aytdi, Hadicha keladi seni do'koningga. Qur'on so'raydi, Qur'on bergin" deb aytdi. "Ol hammasini, ol hammasingga. Sen barakali qiz ekansan, sen tufayli men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushlarimda ko'rdim" deb yig'lagan ekanlar.